Hozir yaqinda xuddi shunaqa Gentrani baraka qilib 3 soat bo'ldi, akalar. Endi Spark kelib qoldi, xuddi shunaqa rangda. Boshlang'ich $500 berasiz, halol nasiya savdo qilib berishadi, akalar. Oylik to'lov faqat egalariga telefon qilib batafsil ma'lumot olsangiz bo'ladi. Biz chiroyli qilib обзор qilib beramiz. Yili 2012, hop, birli motor, akalar, faralari yaxshi holatda, to'rtta yumshoq balon taqilgan, akalar, ko'rib turgan bo'lsangiz, mana protektorlar shundoq ajoyib turibdi. Salon qismiga kiradigan bo'lsa, аккуратный salonlari ham, akalar. Hop, обшивка larni qarang. Yaxshi чехол lar taqilgan. Полик lar yaxshi holatda, o'zini mana bunaqa rullari 400 ming atrofida yurgan ekan. Mashinamiz mexanika konditsionerlarigacha bor, aka. Yangicha mayta pol qo'yilgan, akalar. Xudo xohlasa. Bradveylari ham yomon emas, akalar. Holati zo'r, zo'r, akalar. Rostdan aytaman. Holati zo'r. Xullas, kelib ko'ring, inshaalloh yoqsa baraka qilsangiz bo'ladi. Faqat Toshkent shahar, Toshkent yon bag'irlariga beraman deyaptilar. Boshiga 500, qolganini kelishaverasiz, akalar. Bitta kalpak tushib qolibdi, shu bitta kalpaki tushib qolganga olmayman deb o'tirmang, akalar. Xullas, kelib ko'ringlar, yoqsa baraka qilasizlar, akalar. Boshiga 500 oylik to'lov egalaridan. Xullas, tegidagilar nomerlarni qoldirdim, aloqaga chiqinglar. Mana shunaqa yaxshi Spark qidirgan o'rtog'inglarga bu videoni jo'natib qo'yish esdan chiqmasin, akalar, joninglar sog' bo'lsin. O'zinglar ehtiyot qilasizlar.